Navoiy ko'chasi poytaxtimizning eng qadimiy va markaziy ko'chalaridan biri bo'lib, Amir Temur shoh ko'chasi va Beruniy ko'chasi oralig'ida joylashgan. Dastlab Xadra maydonidan Anhor kanali oralig'ida bo'lgan. 1966-yilgi Toshkent zilzilasidan so'ng O'rda ko'prigidan hozirgi Amir Temur shoh ko'chasigacha uzaytirilgan. 1893-yilgacha Tosh ko'cha, Katta ko'cha nomlari bilan yuritilgan. So'ng Shayxontohur ko'chasi nomi berilgan. 1938-yil ulug' shoir va mutafakkir Alisher Navoiy tavalludining 500 yilligiga tayyorgarlik ko'rish doirasida Navoiy nomi berilgan. Ushbu ko'cha 19-asrning 2-yarmi va 20-asrning boshida eski shaharni yangi shahar bilan bog'lashda muhim ahamiyat kasb etgan. Bu yerda 1884-yil birinchi rus tuzem maktabi ochilgan. Ungacha boshqa yirik binolar bo'lmagan. Ko'chadagi yangi qurilishlar va uning rekonstruksiyasi 1930-1970-yillarda amalga oshirilgan. Kengaytirilgan transport magistrali o'tkazilgan, ko'p qavatli binolar qurilgan. Hozirgi O'zbek Milliy akademik drama teatri binosi poydevori ham o'sha yillar ko'tarilgan. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida mazkur teatr binosi tarixi haqida so'z yuritamiz. Aslida mana shu hozirgi teatr joylashgan hudud eskidan nechidir asr davomida ikkita mahalla va Degrez bilan Xadra mahallasi joylashgan edi. Bir qavatli uylar, hech qanaqa haligi nima deydi, me'moriy jihatdan ko'rinadigan taraflarini ajratish mumkin emas. Amalekigin vaqt kelib 1920-yillarda bir shu ikkita Toshkentning ikkita qismini, yangi qismlar eski qismini birlashtirish uchun bitta katta yo'l hamda me'moriy jihatdan yangi tuzilgan, yangi me'moriy tuzilgan bir ko'cha bo'lish kerak edi. Mana shu ko'chalardan biri Shayxontohur ko'chasi tanlashgan edi. Shayxontohur ko'chasi uni Shayxontohur ko'chasi, oldingi paytda Parkent ko'chasi, Negus paytda Tosh ko'cha ham derdi, chunki bu yerda haligi asr boshida Kanka tramvay o'tganda butun hali turpoqli yo'lga katta-katta hali toshlarni terib, Tosh ko'cha qilib tuzishgan edi. Nima uchun mana shu yerga hali teatr binosini qo'yish mo'ljallangan? Chunki mana shu Degrez, to'g'risi temir quyuvchi, temirchilar mahallasi teparo joyda edi. Hamda mana shu yerga hali yangi ko'cha, yangi kengaygan ko'chada ko'chaning chetida binolardan tashqari bir hali tomosha bir binoni mo'ljal bo'lgani uchun ana shu tomosha binosi bir qanaqadir savlatli, ahbatli bo'lish kerak edi. O'zbek Milliy akademik drama teatri Otaxon teatr deya e'tirof etilar ekan, diyorimizdagi barcha teatrlar uchun namuna bo'lishdek sharafli tarixga va nomga ega. Ushbu teatr nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyoda ham eng keksa va shonli an'analarga boy ijodiy jamoa sifatida shuhrat topgan. Mazkur teatr jamoasi faoliyat yuritayotgan bino o'rnida avval kinoteatr bo'lganligi esa ko'pchilikning xayoliga ham kelmaydi. Bu yerda o'z davrining mashhur va hozirda faqatgina suratlari saqlanib qolgan Vatan kinoteatri bo'lgan. Birinchi bo'lib shu 30-yillarda mana shu yerga kinoteatr Vatan qurilgan edi. Nima uchun kinoteatr Vatan? Mana shu ko'chani, bosh ko'chani
kısmını tamirlaş jarayanında bir tarafından bir alik Orta Asya temir alik kömürçilik konlar boyunca korxona qurilgan idi. Bir tarafında o'quv maskan qurilgan idi. Lekin ortasida hali tomosha binosi qurilish mo'ljallangan edi. Nima uchun kinoteatr? Chunki talab katta edi. Shu 30-yillarda umuman O'zbekistonda kino san'ati rivojlangani uchun mana shu yerga kinoteatr degan hal kinoteatr binosi mo'ljal bo'lib loyiha tuzilib mana shu yerda kinoteatr qurilish boshlangan. Bino 39-yilda bitdi. Me'mor Shotli bir arxitektor Ali Bizana Ali nima deydi? Me'moriy merosimizni o'rganib yurgan Sidirov degan bir arxitektor shunga bosh bo'lgan. Badiy jihatdan, me'moriy jihatdan mana Vatan kinoteatr nima bilan ajralib turadi? Shunda talab bo'lgan ediki, qani yangi binoda hamda zamonaviylik bo'lsin, hamda hali urf-odatlari, meros hamda bir nima deydi, anali ko'rsatilsin degan maqsad qo'yilgan edi. Jihatdan uncha murakkab bo'lmagan. Asosan bu haligi nima deydi? Teletomoshabinlar uchun joy, teleekran uchun sahna hamda kiradigan odamlar uchun haligi nima deydi? Foyesi bo'lgan edi. Ammo lekin tashqi ko'rinishda bino ajralib turardi. Birinchidan bino savlatli bo'lib, nima deb aytganda ilmiy jihatdan stilobat, tepali joyga joylashgan edi. Bu binoga inshootga odamlar zina orqali tantanali ravishda kirishardi. Xursand bo'lib, bir tantana bo'lib, bir bayramdek kirish maqsadida bino shuna qurilgan edi. 1937-1940 yillarda qurilgan Vatan kinoteatri mahalliy aholi orasida Rodina deb ham yuritilgan davr me'morchiligining ajoyib namunasi deya e'tirof ham etilgan. Oynavand fasadli keng ko'lamli monumental bino o'zbek yog'och o'ymakorligi naqshlarini esga soluvchi ustunlar bilan bezatilgan. Birinchi ko'rinishi va tarzi bir o'ziga xos, undan oldin ishlamagan usulda ishlangan edi. Kirish qismiga o'zimizning milliy ayvonlarni usulini, ustunli ayvonlarni haliga nima deydi, kompozitsiyasini ishlatishgan. Bo'lsa 6 ta ustun, balan-balan 6 ta ustun. Orqasi ayvon. Tep-tekis tarzda mana chuqurlik bo'lib 6 ta ustunli mana shu joyi kirish joyini belgilab turadigan nima deydi, me'moriy usul edi. Bunda qaraydigan bo'lsak, haqiqatan mana shu usullar, mana shu ustunli ayvonlar ko'p edi. Buxoroda ham, nimada ham ko'p ishlatilgan edi. Xorazmda ham. Bu yerda bo'lsa, haqiqatan ajoyib bir qanaqadir ustalarni, yog'ochkorlik, yog'och o'ymakorlik ustalarni namunasi, bir san'ati ko'rsatilgan edi. Balon, juda balon ustunlar, past qismi haligi poy boy ustuni marmardan, keyingi ko'zacha shakl ishlatilgan. Yaniki tepa qismida hali bosh qismidan muqarnasli bir haligi nima deydi, bosh qismi bo'lgan. Ajoyib muqarnasli bosh qismi bo'lgan. 6 ta ustun bo'lgan bo'lsa, shu 6 ta ustun sharapani ko'tarib turardi. Keng sharapani ko'tarib turardi. Keng sharapada ham mayda-mayda haligi nima deydi, muqarnaslar bilan qanaqadir bezak berilgan edi. Lekin bino yana bir ajoyib bir tarafi shundan iboratki, mana shu yerda milliy me'moriy usulda ishlatilgan bo'lsa, undan tashqari binoni o'ziga zamonaviylik berilgan edi. Butun binoni yuzi, to'y devorlar butun nimasi geometrik shaklda, haligi rom shaklda bo'lib chiqilgan edi hamda 2-3 ta joyiga, 2 ta joyiga iki tarafdan
rom şeklinde medalyonga o'xshagan bir ali terakotali bir elementli kiritilgan edi. Bu zamonaviylikka bog'liqroq bo'lgan bir narsa edi. Binoni ham bu mana shu rom shaklida bo'lingani o'rta-o'rta haligi romlar qo'shilgan joylariga bir qanaqadir hali bezakli berilib, binoga qanaqadir tantanali bir ko'rinishga erishgan edi. Binoni mana shu geometrik jihatdan hali bo'lim chiqilishi hamda haligi trapesiya turida haligi nima deydi, bezakli berish hali medalyon deymizmi, shu barelyefli degan shakllarni berishi bu zamonaviylikka bergan. Bir taraftan zamonaviylik, bir taraftan ananaviylik. Inek mana shu nima deydi, chuqur joylashgan ayvon shaklini chetlari ham haligi nima deydi, o'zimiz milliy barelyef ornamentini ishlab chiqilgan edi. Yana binoni bir xususiyati me'moriy jihatdan shunday imoratki, past qismida sokol degan qismida haqiqatan bir rangli berib geometrik aylama shaklida ham bu yerda barelyeflar berilgan. Hamda zamonaviylik, hamda nima deydi, o'ziga xos nima deydi, modern deymizmi, bir hamda nima deydi, ananali degan bir qanaqadir sintezini yaratishga harakat qilishdi. Afsuski 1966-yilgi zilzilada kinoteatr binosiga ham kuchli zarar yetadi. Uni buzib tashlab, o'rnida Hamza nomidagi teatrni, ya'ni hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatri qurishga qaror qilindi. Endi mana shu binoning joylashishi, mana shu atrofida bir maydoncha paydo bo'lgani, obodonlashtirish ishlari zo'r bo'lgan, daraxtchalar, gullar, mana shular hammasi odamlarni haligi nima deydi, bir Toshkentdagi eng nima deydi, madaniy markaziga aylanishiga sabab bo'lgan. Endi keyingi bosqichga o'tishimiz kerak. Mana shu bino 30 yil davomida katta xizmat qildi. 30 yil emas, undan kamroqdir. O'z paytida hamma toshkentliklar Vatan kinoteatriga tushdik, Grand Vatanda kino ko'rdik. Hamma zo'r-zo'r kinolar, eng sevimli kinolar haligi nima deydi, shotda bo'lgan edi. Baxtinman kinosini ham shotda ko'rishgan, mahalla bubu gapi ham hamma shotda ko'rganki, shunchalik sevimli bo'lib qolgan joylar mana shu eng sevimli joy. Endi vaqt kelib, zilzila oqibatida bu bino tez qurilgani sababli yo'q-yo'qlari dars ketgan, bir kasbiy jihatdan bir kamchiliklar paydo bo'lgan. Shu sababdan shotda bir xatolik o'tgan. Xatolikni sababi shundaki, mana shu binoni saqlab qolish o'rniga shotda bir tadbir nima deydi, tashabbus chiqqanki, mana shu o'rniga teatr qursak. Yangi teatr. Hamza teatri mana shu yerda joylashgan. Eng odamlar sevmaydigan joy deb mana shu yerga teatrni mo'ljallashgan. O'zi olib qolish imkoniyati bo'lgan edi, lekin baribir mana shu teatr joyidan deb mana shu tashabbus ma'qullangandi. Hamma tarafdan asta-sekin loyihasi ishlangan. Loyihasi ishlanganda ko'pgina takliflar bo'lgan. O'zimizni madaniy meros bilan bog'liq, madaniy an'ana bilan bog'liq, me'moriy an'ana bilan bog'liq takliflar bo'lgan. Lekin komissiyasi mana shu darajada, komissiya materiallarini men hali ko'rmaganman. Shu yerda mana shu arxitektor Sidirov oldin qurgan, mana shuni davom ettirsin degan taklif bilan chiqishgan. Shu arxitektor Sidirov o'sha yoshi ham kattaroq bo'lgan, bunchalik ilhomi kelmaganmi? Haqiqatda olingandi mana shu kinoteatrdan teatr tuzishga boshlagan. Zilziladan so'ng Vatan kinoteatri binosi juda tez rekonstruksiya qilinib, teatr jamoasiga topshiriladi. Biroq ushbu bino teatr uchun emas, balki aksincha kinoteatrga mo'ljallab qurilganligi asta-sekin namoyon bo'la boshlaydi. Ya'niki, binoda muammolar boshlanadi. Endi aslida bunda qarasa, teatr bilan kinoteatr farq katta. Teatr bu o'ziga yarasha ko'p xonali, ko'p funksional bino. Kinoteatr foye asosan bu tomoshabinlar o'tiradigan joy, inyakin kino qo'yadigan joy, inyakin sahnasi hali ekran bilan.
Bu'ta bu'sa jüde kutta mürekkep narsa. Bu'ta hali teatrı haliye nima deydi? O'ziga yarasha ko'pgina grimyorlar, rejissyorlar, artistlar o'tiradigan joy, artistlar tayinlanadigan joy, kostyum turadigan joy, dekoratsiya turadigan joylar talablari katta. Shunga qaramasdan asta-sekin shu teatr asta-sekin buzilib, shunga qo'shimcha qilamiz deb u bu qilib, mana shu noto'g'ri yo'l bo'lganda shu murabbiylarga ketib, qaysidir vaqt davomida shu o'z ko'z ozimda bo'lganda teatr sekin-sekin qurilib oxirida bir teatrga o'xshagan bir inshoot paydo bo'ldi. Me'moriy jihatdan, tashqi ko'rinish jihatdan bu haliga nima deydi? San'at me'moriy asar desa bo'lmaydi. Chunki haliga nima deydi? Qiynalib yasalgan bir haliga parchadan qilingan inshoot bo'lgani uchun binoda hamda mana shu 69-yinchi yillarda bitgan bo'lsa, 66-yinchi yilda boshlanganmiz, 70-yinchi yilda bitgan bo'lsa, haqiqatan ko'pgina kamchiliklari bo'lgan. Ko'pgina kamchiliklari bo'lganki, mana binoni tashqi ko'rinishiga qaraydigan bo'lsangiz ham, oddiy bir haligi nima deydi, kirish joyini bir ko'rsatadigan vitrajga o'xshagan jur alyuminiydan qilingan bir qanaqadir vitrajga o'xshagan narsa. Bir tarafdan madide harbitası da normal bogan, aligi bizana dekor bilan bağlı elementler bogan. Bırakı joylarda mıda karasayız, teatr bilan bağlı maskalar bilan ali mimikalar bağlı bir ali elementler bilan koşup bir teatrga yakınlaştırış hareketi bogan, lekin bu yaxşı çıkmagan, yaxşı çıkmagan. İkinciden aligi yon tarafti tarzlar yam aligi nima deydim. Oddiy beton ali abbi armirni beton bilan quyoshga qarshi bir lojiga o'xshagan bir quyosh nimalar bilan kompozitsion yechimli bo'lganda bu ham me'moriy jihatdan ma'qul bo'lmagan bir yechim bo'lgan. Ichki nimasi tarafidan nima tomoshabinlar zali 900 odamga mo'ljallangan bo'lsa ham lekin u ham ko'p kamchilik bo'lgan. Kirish foyesida ham haligi nima deydi? İki yarusli bo'lib, yo buyoqda g'alay dekorlar bo'lgan, yoshli deya nimalar bo'lgan, lekin teatr taassurot qoldiradigan darajada bo'lmagan. Bu teatr nima deydi, Toshkentda baribir o'z paytida simvoli bo'lgan. Inson vatan kino teatri, Hamza teatri, yana keyin bu yerda ajoyib bir nima deydi, sevimli artistler ishlagan, artistlarni ko'rgan odamlar kelgan edi. Mana shu teatr o'z paytida asosan o'zini faoliyatini olib borgan davomida ko'rsatdiki, ko'pgina noqulaylar bo'lgan. Ko'pgina noqulaylari texnik jihatdan, kommunikatsiya jihatdan shular hammasi shu narsaga olib keldiki, e'tirozlar ko'p bo'lgan. O'zbek Milliy akademik drama teatri binosi 2001 yilda zamonaviy talablarga javob beradigan qilib qayta ta'mirlandi. Ta'mirdan so'ng bino butunlay yangi qiyofaga ega bo'ldi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Ya'ni zamonaviy texnik muhandislik asboblari bilan jihozlandi. Bosh tarzi ustunlardan tashkil topgan. Beshtoqi egik yo'y shaklida. Uchta kirish eshigi ravoqli qilib qurildi. Foye va zali og'ir qurilmalardan xalos etilib, foye eshigiga naqshinkor bezakli gumbaz, tomosha zalining eshigiga esa osmonda suzib yurgan bulutlar tasvirlangan osma gumbaz ishlangan. Uning atrofi gul yaproqlarini eslatuvchi qandillar bilan hoshiyalangan. Lekin haqiqatda teatr mana shu Navoiy ko'chasida namunali me'moriy jihatdan namunali inshoot bo'lishi uchun talab bo'lgan. Namunali bo'lsin, haligi o'ziga yarasha ajoyib bir me'moriy yechimga ega bo'lgan bino bo'lishi kerak. Endi shu teatr yechimi me'moriy arxitektura yechimi paytida me'mor Umurzoq Rahimov degan ajoyib bizani me'morimiz bor edi. Hozir uzunlari umrlari uzoq bo'lsin. Juda haliga butun qobiliyatini ketkizib ishlatib, haqiqatan mana shu yerda haqiqatan hamma
دیگه زمانوی طلبلگه جواب بیره دیگه میماری جهتن بر کورنلیکلی بر تیاتر که حرکت بگم حقیقتن تیاتر گیچمه میماری جهتن اعتراض بلدره دیگه حالت قرلمه دیگه همه جهتن برینچی دن تیاتر اگر ichki qismiga qaraydigan bo'lsak, ichki qismidan boshlaydigan bo'lsak, haqiqatan birinchidan tomoshabinlar kiradigan qismida foyasi juda aliga nima deydi, 3 yarisli, 3 qavatli bo'lgan, katta bo'lgan. Nega mana shu foyaga kirganingiz degan tepa shipida bir gumboz, gumboz shakli yaratilgandek, gumboz gumbozi ichi butun ichi hali sirli bezaklar bilan yasatilgan edi. Lekin butun nima deydi foyeda tepada ikkita hali etajlari muzeylar joylashgan bir har xil bezaklar, barelyefli dekorlar bilan juda hali ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan. Esga qoladigan joyi bu haqiqatda tomoshabinlar o'tiradigan zali. Tomoshabinlar o'tiradigan zali bu kirganda lekin faqat sahnada spektakl emas, o'zi bino ham taassurot qoldirish kerak. Shu maqsadda bir qanaqadir qiziq bir yechim topilgan edi. Mana shu tepa shib qismida osilma shib qilinganini osilma shib. Osilma. Osilma shibda hali moviy osmon chizilgan edi, bulutli moviy osmon chizilgan edi. Xuddi tomoshabinlar o'tirganda tepada moviy osmon ko'ringanday bir tomoshabin keng bir joyda o'tirgan bir taassurot uchun mana shu narsa hali fikr berilgan edi. Yana qiziq tarafki spektakl boshlangandan keyin haligi sahnada tomoshabinlar o'tirgan joyda chiroq o'chgandan keyin mana shu nima deydi tepada moviy osmonni chetida joylashgan kichkina qandilli hali mayda qandilli nima qandillar mayda hali xrustallik bilan qandillar nur berib mana shu shundoq bir taassurot bo'lardiki mana shu yerda ko'p yulduzli yonib turgan yulduzli osmon taassuroti bo'lardi shu mana bu taassuroti haqiqatda bu kamdan kam o'chiriladigan bir yechim edi shu bir juda taassurotli joy edi shundan iborat sahnasi balon nima deydi balon sahna butun hamma dekoratsiyalar uchun butun hamma sharoitlar sahna aylanib har bir dekoratsiya almashadigan yoki chetlarida butun qo'shimcha xonalar edi yoki hamma artistlar uchun kostyumerni deyishlarmi butun nima deydi qahvaxona deyishlarmi butun nima deydi barlar deysizlarmi hammasi shu binoda mo'ljallanib mana shu yerda joylashib hamma nima deydi talablarga javob beradigan bir hali bino bo'lgan zalni yoritishda 7 qismli nodir yoritish tizimi qo'llanilgan zal devorlari ganchkorlik usulida darpardalar ko'rinishida bezatilib oraliqlariga bir maromda takrorlanuvchi zarhallangan ko'k koshinkori yo'llar ishlangan. Sahna pardasi zardo'zi kashtalar bilan jozibador bezatilgan. Katta va kichik zaldagi o'rindiq, foye va zinaning yog'och to'siqlari Italiyadan keltirilgan. Zalning poydevori yashma toshlaridan, foye poli och rangli marmardan qadama usulida ishlangan. Eshiklar yog'och o'ymakorlikda jozibador bezatilgan. Bu teatrda podol qismida, past qismida yana 100 o'rinli yana bitta hali qo'shimcha tomoshabinlar uchun zal bo'lgan. O'rta nima deydi? Kichkina spektakllarmi, repetitsiya uchunmi yoki boshqa narsalarga mo'ljallangan yana bitta zal, ikkita zal bo'lgan. Shu ajoyib bir yechim. Endi tashqi ko'rinishiga qaraydigan bo'lsak, haqiqatda Mirzo aka bir o'zining qobiliyatini ishlatib oldingi vatan kinoteatrida haqiqatan haligi ustun usuli ishlatilganini mana shu g'oyasini saqlab qolgan. Endi boshqa
Hali interpretatsiyasi boshqa yechimda bo'lsa ham, lekin aslidagi nimasi nima deydi? Usuli mana shundan iborat bo'lganki, kirish qismida mana shu ustunlar hali nima deydi? Tepasida muqarnasli i ustunlarning tepasida aytganimda sharapaning tepasida yana ozgina nimalaydi muqarnaslar bilan mana shu yechim topilgan edi. Hamda ozgina bo'lsa ham ayvonni emas, lekin vitrajiga masofa berilgan edi. Vitraj berilgan. Foye tarafidan vitraj bo'lgan hamda 3ta darcha tepasi ravoqli 3ta eshiklar bilan kirish joyi ko'rsatilib, mana shu yerdan haligi mana shu me'moriy kompozitsiyani yechim bo'lgan. Ajoyib. Yon tarafidagi yechimda haqiqatda mana shu yarim haligi katta bir nima masofa berilmagan bo'lsa, lekin mana shu yerda ham ustun usullarini ishlatib, mana shu yerda yechimlarni yon taraflarini me'moriy jihatdan oldingi tarz bilan yon tarafga tarzla bog'lanuv bir yechimi bo'lgan. Obodonlashtirish ishlari ajoyib yechimga ega bo'lgan. Haqiqatda hozir qaraydigan bo'lsangiz, Hamza teatri, Hamza akademik teatri obodonlashtirish ishlari juda bu o'ziga yarasha maydoni past qismida hali chiptalar sotadigan joylar, reklama uchun joylar, umuman hamda bino o'zini yechim bilan ajratiladigan bir inshoot bo'lib, hamda bu bino yonida joylashgan 40-chi yilda yechimga hali me'moriy an'ana bilan ishlatilgan ikkita bino bilan bog'liqligi paydo bo'lib saqlandi. Binoning me'moriy yechimida milliy me'moriy an'anaviy usullardan foydalanilgan. Bino Navoiy ko'chasidagi 1950 yillarda qurilgan binolar bilan uyg'unlashtirilgan. Shuningdek, binoning tashqi yoritilishiga alohida ahamiyat berilgan. Ustun ostiga o'rnatilgan chiroq bilan binoning tungi salobati ko'rki namoyon bo'ladi. Bu hozirgi Navoiy ko'chasida Hadra maydonida joylashgan eng markaz joy hisoblanadi. Odamlar hali chetdi joydi hali nima deylikki borishga uncha xohishi bo'lmaydi. Mana shu markazda bo'lgani uchun mana shu o'z paytida shu mosligi shu bilan bog'liq. Odamlarga qulay kelish. Atrofi juda yaqin, atrofida mana ko'rdinglar yana bitta inshoot 70-80-yil ichida qilgan haligi sirk binosi yonida hali favaralar. Odamlar bu yog'iga bunda qaraydigan bo'lsangiz, asta-sekin Abdulla Qodiriy Sirohat bog'i. Xo'sh, mana bu bino bilan bir ketma-ket bog'lanib bir madaniy dam olish markazi paydo bo'lgan. Shuning uchun teatr joyda degan fikrga qo'shilaman. Bugun shahrimizning qoq markazida joylashgan Navoiy ko'chasi bo'ylab ketar ekansiz, bu yerdagi ko'plab binolar, inshootlar, qadimiy obidalar Toshkent tarixini namoyon etib turgandek bo'laveradi. Mana shu ko'chaga o'zgacha ko'rk qo'shib turgan O'zbek Milliy Akademik Drama Teatri binosi san'at shinavandalarini hamisha o'z bag'riga chorlab tursa, bu joyning ijodiy jamoasi orasida xalqimiz ichida sevimli bo'lishga ulgurgan ustozoda san'atkorlar juda ko'p. Teatr uzoq yillar xalqimizga xizmat qilishiga asro shubha yo'q.